Assalomu alaykum, Mahorqullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Xonadonlaringda faqat yaxshilik kunlari bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda kichkintoylar onamdek etikchasini deymizmi, tuflichasini deymizmi, to'qilishligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Avvaldan tag qismini to'qib olganman. Oldingi videolarimizda bu tapichkalarimizni, bolalar tapichkasini tag qismini qanday to'qilishligini ko'rib chiqqan edik. O'shandan sizlar ham tag qismini to'qib olinglar. Uning uchun menga kuruchuk kerak bo'ladi, qaychi kerak bo'ladi. Taglik hamda qolgan iplarim bor, shu iplardan to'qiyman. Bu yuqoriroq ip. Avvalambor kuruchugimizni mana bu tagimizni, tagligimizni orqa tomonidan o'tkazib olib, ipimizni bu tomondan tortib olamiz. Havadan 3-ta zanjir olamiz. 1, 2, 3. Nakit qilib, arqa tomondan yassi ustunchalar bilan to'qib olamiz. Nakitli ustuncha. Nakit. Hozirgi to'qigan joyimizda mana bu ipi chiqib turgan joydan keyingi nakitli ustunchamizni tortib olamiz. Mana shu holatda nakit yassi ustunchalar to'qib olamiz. Hozirgi chiqarilgan joyidan olib nakitli ustuncha nakit qilib orqa tomonidan to'qib olamiz yassi ustunchalar bilan. Har bitta nakitli ustunchalarimizga bittadan nakitli yassi ustuncha to'qib olamiz. Arqa tomonidan o'tkazib mana shu holatda aylantirib to'qib olinglar. Mana qatorimizni oxiriga olib keldim. Havodan olgan zanjirni tepasiga birlashtirib olamiz. Havodan yana 3-ta zanjir olib nakit qilib mana bu yonidagini endi qabariq ustuncha to'qib olamiz ustidan. Nakit qilib yonidagiga to'g'ri nakitli ustuncha. Mana bu yonidagini qabara ustuncha. Nakit to'g'ri ustuncha. Nakit qabara ustuncha. Nakit keyingisini to'g'ri ustuncha. Nakit keyingisini qabari ustuncha. Nakit to'g'ri nakitli ustuncha. Nakit qilib nimasini ustidan olganimiz qabari ustuncha. Mana shu holatda aylantirib olamiz. Mana buni ham oxiriga olib kelib birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib oldim. Havodan yana 2-ta zanjir olib
to'qimamizga binoan to'qib olamiz, ya'ni qabar ustunchani, qabar ustuncha, nakitli ustunchani, nakitli ustuncha, qabar ustunchani, qabar ustuncha, nakitli ustunchani. To'qigan to'qimamizga binoan qabarig'ini qabarib, yassini yassi, nakidli ustunchasini nakidli ustuncha qilib to'qib olamiz. Qatorni ham aylantirib to'qib olinglar. Mana uchinchi qatorimizni ham to'qib kelib birlashtirib olaman. Etikchamizning tag qismi mana shu holatda bo'ldi. Endi yana havodan 3 zanjir, 2 zanjir olib mana shu o'rtasidan bu tomonga 1 2 3 4 5 6 7 8 ta mana bu 9 tagacha to'qib kelaman to'qimamizga binoan. Keyin uchini qisqartiramiz. Nakidli ustunchani, nakidli ustuncha, qabari ustunchani, qabari ustuncha. Nakidlisini, nakidli. Mana orqa tomondan mana bu joygacha 8 ta to'qib kelib oldik. Endi uchini qisqartirishni boshlaymiz. Nakid qilib birinchi nakidli ustunchamizni to'qib olamiz. Nakid qilib qabari ustunchamizni to'qib olamiz. Nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Qabar ustunchamiz ham nakitini o'zini to'qib, burchugimiz 3 ta qoldi. Qisqartirib olamiz. Nakitli ustunchamizni nakitini to'qiymiz. Nakit qilib, qabar ustunchamizni ham nakitini to'qiymiz. Burchugimizda 3 ta ipimiz qoldi. Baravar qisqartirib olamiz. Nakitini to'qidim. Qabar ustunchani ham nakitini to'qidim. Birlashtirdim. Nakidli ustunchani nakidini to'qidim. Qabari ustunchamizni ham nakidini to'qidim. Birlashtirdim. Mana shu holatda qisqartirib olamiz. Nakidli ustunchani nakidi. Qabari ustunchani nakidi. Nakid. Nakidli ustunchani nakidini to'qiymiz. Nakid qilib, qabari ustunchani ham nakidini to'qiymiz. Uchalasini barabar to'qiymiz. Mana shu holatda bu tomondan sanaganda 8 ta qolgungacha qisqartirib kelamiz. Mana qisqartirib kelib oldim. Bu tomondan sanaganimda mana bu joygacha 8 ta bo'ldi. Mana ko'rinishi mana shu holatda qaytarildi. Endi bu tomonini to'qigan to'qimamizga binoan nakidli ustuncha, qabari ustuncha qilib mana oxirigacha to'qib olamiz. Mana birlashtirib oldim, havodan 2 ta zanjir olib yana o'sha to'qimamizga binoan to'qib boramiz. Qisqartirgan joyimizgacha nakidli ustuncha, qabari ustuncha qilib mana bu joygacha to'qib kelaman. Mana qisqartirgan joygacha kelib oldik. Endi mana bu 2 ta qabari ustunchani qabari ustuncha to'qib olamiz.
qo'shimchani birlashtirib bitta qo'lamiz. Akid qilib mana bu ikkala qavar ustunchani ham bitta qilib olamiz. Akid qilib mana bu ikkita qavar ustunchani bitta qavar ustuncha qo'lamiz. Nakit qilib mana bu qavar ustunchani ikkitasini bitta qilib qo'lamiz. Nakit qilib shunchagacha qisqartirib kelardik. Mana etikchamizni ko'rinishi. Endi bu ipimizni qirqib oq ipimizni ulab olamiz. Oq ipimizni ulab to'qigan to'qimamizga binoan to'qib boramiz. Ya'ni mana bu qabariq ustunchani qabariq ustuncha nakitli ustunchani nakitli ustuncha qabarig'ini qabariq nakitligini nakitli ustuncha plyat orqasiga yashirib ketamiz. Qabarig'ini qabariq nakit nakitli ustuncha mana bu joyda ham bitta qabariq bitta yassi bitta qabariq bitta yassi qilib yassi ustuncha qabar ustuncha yas ustuncha qabar ustuncha shu holatda aylantirib mana bu orqasigacha to'qib kelib olamiz. Mana tapichkamizni botinkachamizni yon tomonlarini to'qib oldik. Bugungi darsimizni shu joyda tugatamiz. Kelgusi darsimiz ana bu joyini oq tomonini keyin mana bu ustidagi bezagini mana bu qirg'oqlarini to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darsgacha xayr.